Assalomu alaykum, bizani qo'llab-quvvatlovchi va bizani kuzatuvchi aziz yurtdoshlar. Bugungi darsimizda, ya'ni bugungi videoyimizda uch tools dasturi bilan tanishib o'tamiz. Mana hozir ko'rib turganingizdek, oldingi videolarda qanaqa ustanovka qilishni ko'rsatib o'tdim, kompyuterga qanaqa o'rnatishni. Demak, bizga muhim, eng kerakli narsalarni bo'yicha sizlar bilan gaplashib chiqamiz. Hozir men qurilma iCloud holatida bo'lgani uchun shundan boshlayman. Demak, qurilmamizda bizga iOS versiyasini, jailbreak bor yo'qligini, aktiv holatida yoki emasligini, produkt tipini, keyin bu yerda part number deymiz, sotuv nom raqami bor. Mana o'rtoqlar Koreya, KH, Koreya mana bu yerda regionni ham berib qo'ygan. IMEI seriya raqami va boshqa ma'lumotlarni beradi. Keyin mana bu yerda protsessori A15 i shuni detalni infosiga bossanglar, necha yadr ekani va uchu 3.23 GHz ekan. Keyin necha marotaba ko'rsatlam zaryadga qo'ygan. Demak, bu 13 Pro ni egasi 638 marotaba telefonni quvvatlagan. Va batareya yumqis deymiz-ku, batareyasi hozir 87%ga tushgan. Mana o'rtoqlar qancha vaqt o'tdi, hammasi bo'yicha ma'lumot. Data VPSK esa 2022 yilda 26 may kunidan boshlangan ekan. Demak, bu yerda ham mana ko'rasizlar. Demak, bu yerda produkt chiqarilgan sanasi yo'q, to'g'rirog'i aktiv bo'lgan sanasini ko'rsatdi. 2022 yilda 17-iyunida, demak, bu o'sha paytda, demak, Mamitni ko'rsatgani menimcha chiqqan va O'zbekistonga yetib kelib, to' aktiv qilinguncha mana mash sana bo'lgan. Katta ehtimol bilan, demak, hozir bu yerda iCloud to'g'risida ma'lumot bermayapti bizga, chunki hozir mana aktiv bo'lsamiz, ko'ramiz. Chunki iCloud bor, shuning uchun ma'lumotini bera olmaydi. Keyingi etap esa prilejeniyalar, ilovalar. Demak, biz iCloud Apple ID'miz bo'lsa, bemalol ushbu applicationlarni ko'chirib, telefonimizga o'rnatsak bo'ladi. Ringtonlari ham mavjud ekan. Keyingi stranitsa, ya'ni keyingi bo'limida esa prashivkalar mana ko'rasizlar. 1751 1704 RC. Xo'p. Keyingisi instrument bo'limi. Xo'p, keyin rejim iTunes. Mana bu qanaqa prashivka qilish bo'yicha sizlarga rishenyalarni ko'rsatdi, defoger aniqligi qanaqa qo'yish instrumentlari, keyin flashlarni ham ko'rsatib o'tadi. Keyingisi instrumenti, rezervni kopiya. Misol uchun telefoningizda ma'lumotlar ko'p bo'lsa, ma'lumotlarni kompyuteringizda qanday holatda bo'lsa, shunda kopiyalaydi. Местоположение. Endi hozir buni ko'rsatib bera olmayman, chunki iCloud holatida buni kerak emas, bu ham kerak emas. Street danih bu telefoningizni, ya'ni iPhoneingizni zbros qilishga xizmat qiladi. Bundan juda ham ehtiyot bo'linglar. O'zi telefon iPhone o'zidan zbros qilsangiz, iCloudingiz bo'lsa to'xtatib qoladi. iCloudingiz bor deb. Bunda ham ogohlantiradi, agar nafsak suluvchi bosib olsangiz, iCloudga tushib qoladi. Shundan ehtiyot bo'linglar. Keyin perinoz danih, shu bir-biriga o'tkazib iOS mamlisini ko'rish kerak emas. Bu ham agar rington kimlagadir rington yoqadi, kimlagadir o'zining ringtoni bo'lgani yoqadi, shunga qarab mana bu yerda rington ham xohlagan musiqalarni tanlab olib ringtonga asoslaysiz bo'ladi. Keyin Adobe'ning dasturlari touchni ham yoqsangiz bo'ladi, voice'ni ham bu korlar dasturi mana eshitayotganingizdek. Voiceover on. Setup. 繁体中文. Xo'p, keyin bu juda ham Adobe kompyuterdan boshqarsangiz bo'ladi. Ko'pincha holatlarda voice yoqilib qoladi. Ikkita qo'l bilan boshqarishga to'g'ri keladi. Shunaqa payt mana shu programma etib qo'ysangiz, mana mana holatda bo'ladi. Atkuluch etib qo'ysangiz juda ham yaxshi bo'ladi, ya'ni o'chirib qo'ysangiz. Keyin bu yerda aktiv bo'lgan ko'rsatadim, kechlarni musorlarni tozalash.
mana bu yerda telefonga перезагрузка berishi, konvert rasmlarni konvert qilib beradigan funksiya qo'shibdi, juda ham yaxshi. Ekranni vremya, endi bu hozir ishlamaydi, ko'p versiyalarga ekranni vremyani anu hozirgi paytda iCloud'dan sekret qilib qo'yadi, kreditga beradi. Mana mashlarni backup bilan vzlom qiladi. Endi vzlom ham bu eski versiyalar uchun o'zi ham ogohlantiradi. Mana mashu uchun xizmat qiladi, yoki biroz berib yuborish mumkin. Bundan juda ham ehtiyot bo'linglar. Keyin audiolarni konvert qilish, har xil formatlarga shuni qo'shib chiqqan. Face ID'ni test qilsa ham bo'ladi bu yerda. Mana test qilish uchun alohida Face ID'ni ko'pincha telefon agar sotayotgan bo'lsangiz, kompyuteringiz bo'lsa, muammosiz Face ID'ni tekshirishda muammoga duch keladigan bo'lsangiz, bu polni tekshirib beradi, almashgan, almashmagan. Keyin bu yerda Face ID kameralarini serial o'sha raqamlari bo'ladi, shulardan ko'rib olsangiz bo'ladi. Xo'p. Keyin bu yerda aksessuarlarni ham test qilsangiz bo'ladi, kabellarni. Mana original kabel, bu yerda serial raqami bor. Naushniklarni ko'rayotganingizda proverka qo'ysangiz bo'lar ekan. Xo'p. Jailbreak xizmat qiladi, bu kerak emas. Bu ham muhim emas. Prashivka bu playerlari, screen recorder bu ham rejim vastanovleniya, bu ham kerak emas. Ko'p odamlar, ko'p bizning obunachilarimiz jailbreak so'raydi. Bundan ham jailbreak qilsa bo'ladi, lekin cheklangan versiyasi, yangi versiyaligi ishlayvermaydi. Jailbreak qilish bilmasangiz tavsiya bermaymiz. Mana ko'rayotganingizdek, o'rtoqli iOS 12 dan 16 gacha bo'lganini ishlaydi. Mana ko'rasizlar, 6.6.1 gacha bor ekan. Dopamin degani. Ankavrli 14.3'da qo'ygan mana o'rtoqlar, mana mana shu yerdan jailbreakni tanlab qilsangiz bo'ladi. Xo'p. Bu sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Bu juda ham keng foydalaniladigan dasturlarimizdan bittasi. Bu yerda mana agar aktiv bo'lgan ko'rsatuvni foto ila turadi, eksport qilib olsangiz bo'ladi. Agar Apple Music'ga ichiga mana mashinaning ichiga bosib turib, musiqa, ringtonlar, videolar joylashtirsangiz bo'ladi. Keyin fayldan edi mana mana bo'limida yana bitta narsa aytib o'taman. Ko'pchilik uyda kompyuter bo'ladi, lekin kompyuter orqali o'sha iPhone dagi ma'lumotlarni kompyuterga ko'chira olmaydi. Mana shunaqa holatlarda mana o'rtoqlar mana ustiga bosib, eksportni bosib turib, rabochiy stolmi, mana misol yoki D diski, C diski bo'lsa, D diskini bosadi, открыть папку, mana misol uchun папка o'zi создавать qilib eksport qoradi. Hozir bu yerda narsa bo'lmagani uchun sizlarga ko'rmadim. Bu yerda qanday original kachisi bo'lsa, xuddi shunday ko'chiradi. O'rtoqlar, videoyimiz manfaatli bo'ldi deb o'ylaymiz. Kerakli ma'lumotlarni yetkaza oldik. Keyingi videolarda qo'ldan kelgancha yana ko'proq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va sizlarga yana bir narsani aytib o'taman. Obnovit vuklucheni, ya'ni iPhone'ni o'chirib qo'yish, mana shunaqa funksiyalar bor. Keyin mana bu yerda o'zingiz xohlagan funksiyalarni qo'shib olsangiz bo'ladi. Keyin eng zo'ri uy sharoitida ko'pchiligiga ma'quli o'yin, puyin, nimadir narsalar yozgisi keladi yoki bolalarga shunaqa holatlarda prilejeniya bo'limidan bemalol ko'chirsangiz bo'ladi mana bu yerda. Mana bu yerda poisk joyi ham bor. Shunaqa bu yerda tekin o'yinlar ekan, mana tekin o'yinlarni ham tanlab o'zi tayyor tanlab beradi. O'rtoqlar, keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Dasturuz TV dan uzoqlashmanglar. Kattakon rahmat.